Nima uchun Ramazon oyiga tayyorlanish kerak? Ko'p yillik tajribamdan kelib chiqib, aynan Ramazon oyida oshqozon ichak kasalliklari, o'tqoq jigar dimlanishi, yuqori qon bosimi, qon quyilishi, umumiy holsizliklarni kuzatib kelaman. Bu holatlarni oldini olish maqsadida Mastona Med klinikasi tomonidan Ramazonga tayyorgarlik nomli kursini yo'lga qo'ydik. 7 kunlik kursimizga kiritilingan muolajalar bular: organizmni kompleks diagnostika qilish, kumush va tilla kapelnitsasi, yo'g'on ichakni yuvish, o'tqoq yo'llarini yuvish, kedr фитобочка si, qo'l massaji, vakuum massaj, apparat massaj, umumiy hijama hamda chertib hijama. 100% tabiiy bo'lgan 12 xil giyoh hamda 7 kunlik kursimizga barcha dori darmonlar kiritilingan. Ramazonga tayyorgarlik kursimiz 3 fevraldan 13 fevralgacha davom etadi. Kursimiz bahosi 5 million 200 ming so'm. Joylar chegaralangan, ulgurib qoling.